assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar demak oliy va o'rta ta'lim vazirligi faoliyatiga doir fuqarolarimizning murojaatlariga javoblar bilan tanishtirishda davom ettiramiz tabiiyki bugungi kunda fuqarolarimiz uchun eng dolzarb bo'lgan masala bu magistraturaga kirish imtihonlarida ishtirok etish uchun onlayn arizalarni topshirish hamda talabalar o'qishini ko'chirish va tiklash uchun axborot tizimlari orqali arizalarni ro'yxatdan o'tkazishdan iborat shu boisdan magistraturaga demak kirish imtihonlarida ishtirok etish uchun e, onlayn ariza topshirish magistr edi uz veb sayti orqali demak amalga oshirilmoqda e, joriy yil mana shu kuni 25 iyul e, soat 11:00 holatiga abituriyentlarimizdan e, magistraturaga tapşır, hujjat topshiruvchi ariza beruvchilarimiz soni demak 37935 yetti tashkil etdi ma'lumot uchun 2018-2019 o'quv yili uchun jami o'n 2019-2020 o'quv yilda 25913 ta ariza kelib tushgan edi demak bugungi kundagi arizalar soni ili taqoslasak demak 2020-2021 o'quv yilida magistratura mutaxassislar bo'yicha tahsil xohlovchilar soni demak 3 uch degan ortiqroq oshgan hisoblanadi endi talabalar o'qishini ko'chirish va tiklash uchun onlayn ariza yuborish axborot xizmati demak axborot tizimi transfer veb sayti orqali amalga oshiriladi joriy yilning 25 iyul soat 11:00 holatiga talabgorlar tomonidan kelib tushgan arizalar soni 82 8286 82 dan ta tashkil etdi ushbu axborot tizimi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi huzuridagi davlat personallashtirish markazi ma'lumotlar bazasi bilan integratsiya qilingan va joriy yilning 20 23 iyul kunlari transfer edu axborot tizimi orqali arizalarni ro'yxatdan o'tkazishda davlat personallashtirish markazi ma'lumotlar bazasidan onliyne rejimda fuqarolarning jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami orqali pasport ma'lumotlarini olishda demak uzilishlar yuzaga kelgan edi bugungi kunda bu muammolar bartaraf etilgan va bu borada demak ichki ishlar vazirligi bilan axborot kommunikatsiya texnologiylari rivojlanish vazirligi bilan birgalikda e, joriy texnik xatolarni bartaraf etish ustida ish e, olib borilmoqda to'g'ri bizlarga bu borada ko'p murojaatlar bo'lmoqda va bu e, tizimlarimiz yangi bo'lganligi uchun biz e, vaqtinchalik shu noqulayliklar uchun fuqarolarimizdan uzr so'raymiz keyingi masala fuqaromiz murojaat qilyapti joriy yil o'n yettinchi iyul kuni toshkent davlat texnika universitetiga magistratura ga tahsil olish uchun onlayn hujjat topshirgan edim va hujjatlarimni boshqa mutaxassislikka qayta topshirish mumkinmi degan savol bilan murojaat qilgan men shu toshkent davlat texnika universiteti ma'muriyatiga rahbariyatiga ham e'tiborlarini qaratmoqchi edim bu masalaga demak magistratura mutaxassislari bo'yicha ham hujjatni qayta topshirish mumkin buning uchun oliy ta'lim muassasasiga murojaat qilib ro'yxatdan o'tkazilganlikni bekor qilish to'g'risida murojaat qilinadi va ushbu murojaat bo'yicha ro'yxatdan o'tkazish bekor qilingandan keyin boshqa oliy ta'lim muassasasiga yoki boshqa mutaxassislikka hujjatlaringizni taqdim etishingiz mumkin navbatdagi savol demak men xorijiy davlatda kunduzgi sirtqi ta'lim shaklida o'qiyman o'zbekistonda o'qishimni davom ettirmoqchiman lekin o'zbekistonda bunday o'qish turi yoki shakli yo'q nima qilishim mumkin siz demak respublikamiz oliy ta'lim muassasalarida mavjud bo'lgan demak sirtqi ta'lim shakli bo'yicha o'qishingizni ko'chirib davom ettirishingiz mumkin men xorijiy tak oliy ta'lim muassasalarida demak 2020 ming o'quv yili qanday boshlanadi masofaviy ta'lim davom etaveradimi demak avvalam ham bu savollarga briefinglarimizda to'xtalib o'tganmiz va shuni aytish kerakki umuman oliy o'rta maxsus an ta'lim vazirligida an'anaviy ta'lim shaklida o'quv yilini boshlash rejalashtirilgan edi endi respublikamizda epidemiolik vaziyatning demak barqarorlashtirish sharoitlaridan kelib chiqib I, karantin tartiblaridan kelib chiqqan holda albatta oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat va magistraturasini yuqori kurs talabalari hamda akademik litseylarning ikkinchi kurs o'quvchilariga yangi o'quv yilini joriy yil sentyabr oyidan masofaviy shaklda boshlashga ham tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonida o'tkaziladigan ijodiy imtihonlar bo'yicha qanday o'zgarishlar kiritilyapti bugungi kunda mavjud vaziyatdan kelib chiqqan holda kirish imtihonlarini bir xillashtirish maqsadida test bilan birga bo'ladigan ijodiy imtihonlar o'rniga oldingi yillarda shu ta'lim yo'nalishidagi test fanlaridan biri qo'yilishi rejalashtirilgan kasbiy ijodiy imtihonlar esa amaldagi tartibda o'tkaziladi yangi tashkil qilinayotgan texnikumlar to'g'risida ma'lumot bersangiz darhaqiqat 2020-2021 o'quv yilidan demak yangi professional ta'lim tizimi demak amalga oshirilmoqda amaliyotga joriy etilmoqda bugungi kunda demak respublika bo'yicha jami 726 ta ta'lim muassasalari demak o'z faoliyatini boshlash kutilmoqda bulardan 339 tasi kasb hunar maktablari 212 tasi kollejlar va 175 tasi texnikumlar hisoblanadi texnikumlarda bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bilan integratsiyalashgan kunduzgi kechki va sirtqi ta'lim shakllarida kamida 2 yil muddatga mo'ljallangan ta'lim dasturlari asosida 11 sinf tugatgan yoshlar o'qitiladi shuni ham qayd etib o'tish kerakki demak texnikumlarni muvaffaqiyatli tugatgan bitiruvchilarimiz oliy ta'lim muassasasining tegishli yo'nalishi bo'yicha suhbat orqali o'qishga qabul qilinishi belgilangan va navbatdagi murojaat bu Azon.uz saytida e'lon qilingan bu e, murojaatda afsuski fuqaromiz o'zini e, ismi shariflarini ko'rsatmagan e, va magistratura oliy ta'limga kirmaydimi degan sarlav ostida demak chop etilgan e'lon qilingan va e, shuni aytish kerakki nima masalada murojaat qilyapti an'aniy murojaatda demak muallif nima sababdan magistratura bosqichida o'qishni ko'chirish mumkin emas degan savolga bir necha yurist va advokatlarga murojaat qilib tayinli javob ololmaganini ma'lum qilgan va shunisi qiziqki uç, bu yerda murojaatning boshida fuqaromiz aytadiki vazirlik tomonidan ilmga qiziqish sus deyilgan olmazor tumanidan murojaat qilyapman deyiladi deb boshlangan va shuni men qayd o'tishimiz kerakki o'sha vazirligimiz vakillari tomonidan rahbariyat tomonidan e, biron joyda demak olmazor tumanida yoki boshqa tumanda ilmga qiziqish sus degan gap aytilmagan endi savolga so murojaatga keladigan bo'lsak demak respublika oliy ta'lim muassasalariga shu jumladan xorijiy oliy ta'lim muassasalarida talabalar o'qishini ko'chirish vazirlar mahkamasining 2017 ming o'n yil yigirmanchi iyundagi uch son qarori bilan tasdiqlangan oliy ta'lim muassasalari talabalar o'qishini ko'chirish qayta tiklash va o'qishdan chetlashtirish tartibi to'g'risidagi nizomga muvofiq amalga oshiriladi mazkur nizomning 22 ikkihu yigirma uchu ikki bandiga muvofiq xorijiy oliy ta'lim muassasalari magistratura bosqichida ta ta'lim olayotgan talabalar o'qishini o'zbekiston respublikasi oliy ta'lim muassasalariga ko'chirishiga ruxsat etilmasligi belgilangan vazirlar mahkamasining 2015 yil 2 martdagi 36 son qarori bilan tasdiqlangan magistratura to'g'risidagi nizomga muvofiq demak magistratura talabalariga birinchi o'quv yilining birinchi 2 oyida magistrlik dissertatsiyalari mavzulari va ularga biriktilgan ilmiy rahbarlar tasdiqlanadi magistratura talabalarining magistrlik dissertatsiyalarini tayyorlash jarayoni birinchi kursning birinchi semestrdan boshlanadi magistratura talabalar o'qishini ko'chirish natijasida ularning qolgan muddatda magistrlik dissertatsiyalarini yangidan belgilangan talablar darajasida tayyorlash imkoni mavjud emas yuqoridagilarga ko'ra demak magistratura bosqichida talabalar o'qishini ko'chirish maqsadga muvofiq emas deb hisoblanadi e'tiborlaringiz uchun rahmat o'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling